Assalomu alaykum. Tarmoq administratorlik kursining 6-chi darsida ko'rishib turganimdan xursandman. Bugungi darsimiz tarmoq administratorlik kursining eng qiziq va kerakli darslaridan biri hisoblanadi. Ya'ni bugun sizlar bilan OSI modelini o'tamiz. Bu modelni ko'pchilik eshitgan bo'lishi ham mumkin. Bugungi darsimiz ikki xil usulda bo'ladi. Birincisi nazariya, ikincisi amaliyot. Men sizlarga paket tracerda ham buni tushuntirib, to'liqroq tushuntirib ketishim mumkin, lekin buni nazariyasini birinchi berib, keyin amaliyotda paket tracerda ishlaydigan bo'lsak, sizlar yaxshiroq tushunasizlar. Paket tracerni ochib, ishlatib ko'rgansizlar degan umiddaman. Uni qanaqa ishlashini va qanaqa nimalar qila olishini ko'rib o'tgansizlar degan umiddaman. Bugun OSI modelini birgalikda ko'rib o'tamiz. OSI modeli o'zi nima? Bu model ikkita kompyuterni bir-biriga o'sha internet orqali bog'lashimizda shu OSI modeli o'rtada shu jarayonlarni barchasini umumlashtirgan holatda tushuntirib berish uchun foydalaniladi. O'zi aslida TCP/IP degan model bor. Bu haqiqatda realni ishlab turadigan model hisoblanadi. Lekin OSI modeli bu tarmoq o'sha xuddi TCP/IP ni yana ham kengroq yoyib o'rganish uchun kerak bo'ladigan model hisoblanadi. Ikkita kompyuterni bir-biriga bog'lab, ikkita kompyuter orasida aloqa o'rnatishimiz uchun o'rtada juda ko'p jarayonlar amalga oshiriladi. Bu jarayonlarni bizga tushuntirib berish uchun mana shu model kerak bo'ladi. Ikkita kompyuter LAN kabel orqali bir-biriga ulanadi. Ya'ni LAN kabel deganda o'sha biz mis kabelni tushuntirib o'tgandik. Uchki qismi, uchi mana bunaqa ko'rinishdagi kabel bo'ladi. Bu bizning NIS, ya'ni Network Interface Card degan o'sha kompyuterimizni SET uchun javob beradigan qismiga RJ45 deyiladi. Bu uchini mana shu qism shu yerga suqiladi va ikkinchi qism ikkinchi kompyuterning mana shu NIS-iga ya'ni suquladi. Shu holatda ikkita kompyuter bir-biriga fizikski ulandi. Ya'ni ikkita kompyuter bir-biriga kabel orqali ulandi. Lekin o'rtadagi bo'ladigan jarayonlar bu OSI modeli orqali tushuntiriladi. OSI modeli 7 ta pog'onadan tashkil topgan. Bu application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer va data link layer, physical layer. OSI modeli ISO standartlashtirish tashkiloti tomonidan 1984 yilda ishlab chiqilgan model hisoblanadi. ISO biz tashkilotlar standartlashtirish tashkilotlarini aytib o'tganimizda bu ISO ham kirgandi u tashkilotlarga. Bu tashkilotlar har xil tarmoqning har xil qismlarida o'zini modellarini yoki protokollarini yoki qanaqadir qurilmalarini bir standart ko'rinishiga keltirib ishlab chiqaradi. Bu ISO o'sha 1984 yilda tarmoqni tushuntirish uchun va tarmoqdagi bo'layotgan jarayonlarni o'quv jarayonida tushuntirish uchun OSI modelini ishlab chiqdi. OSI modelining birinchi pog'onasi application layer. Bu pog'onani barchamiz bilamiz desak ham bo'ladi. Chunki biz bilamiz Mozilla'ni, Google Chrome'dan va Skype'dan va email'lardan biz doim foydalanamiz. Bu har bitta misol uchun browser o'zining protokoli bilan ishlaydi. Email o'zining protokoli bilan ishlaydi. Skype o'zining protokoli bilan ishlaydi. Bu nima degani? Bu shunaqa narsaki,
Misol uchun bizga biz aytib o'tdikki, mana application layerda o'ziga yarasha protokollari bor. Bu protokollar ma'lum bir jarayonni, ma'lum bir jarayonni amalga oshirish uchun bizga xizmat qila beradi. Misol uchun web brauzerlar uchun HTTP va HTTPS protokollari xizmat qiladi. Bu protokollar bizni shu serverimizda turgan web saytini birorta sahifasini bilan ishlashdi. O'sha sahifani bizning kompyuterimizga qanday ko'rinishda olib o'tadi, ya'ni tarmoq orqali bizning o'sha ma'lumot bizning kompyuterimizga ko'chib o'tyapti. O'sha serverda turgan ma'lumot bizning kompyuterimizga kelyapti. Bu o'sha protokol orqali application layerda ma'lum bir o'zining shifrlashlari, o'zining o'sha kodlash usullari bor. Mana shu kodlash usullar orqali kodlanib tarmoqqa uzatiladi. Hozir buni yana ham tushunamiz. Fayllar uchun FTP protokoli, HTTP va HTTPS hozir aytib o'tdik, web prilojeniyalarida ishlatiladi. Emaillarda SMTP protokoli, Telnet esa virtualni dostup, ya'ni udalyonniy dostup, virtual terminal, ya'ni masofadan turib boshqarishda Telnet protokolidan foydalaniladi. Mana bu yerda ko'rishinglar mumkin, web brauzer orqali kun.uz saytini ochib ko'rsatilgan. Bu yerda mana boshida HTTPS deyilgan qism turibdi. Bu mana shu web brauzer, mana shu web saytimiz kun.uzning sayti HTTPS protokoli, ya'ni o'sha application layerdagi HTTPS protokoliga moslangan holatda tuzilgan. Buning barcha shartlari shu protokol orqali amalga oshiriladi. Ya'ni protokol o'zi qonun-qoida, ya'ni bizning o'sha ma'lumotlarimiz qaysi qonun-qoidaga asosan xizmat qiladi. Bu yerdagi kun.uzning barcha ma'lumotlari bizning kompyuterimizga HTTPS protokol orqali uzatiladi. Endi presentation layer'ga o'tdik. Application layer'dan bizga hozir ko'rib o'tdik, mana har xil yozuvlar, raqamlar bor bizda sahifamizda. Mana shu raqamlar va yozuvlar presentation layer'ga o'tgan paytda shu raqam va yozuv ko'rinishida o'tadi. Raqam va yozuv ko'rinishiga o'tgandan keyin presentation layer'da bu raqam va yozuvlar 0 va 1, ya'ni ikkilik sanoq sistemasiga o'giriladi. Bu o'girilish IC2 kodlash usuli orqali amalga oshiriladi. Bu kodlash orqali ikkilik sanoq sistemasiga o'girilgan bizda ma'lumot bor. Bu ma'lumot tarmoqqa uzatilishdan oldin, ya'ni hajmi kichiklashtirilish kerak. Ya'ni kompressor deyiladi. Hajmi kichiklashtiriladi. Bu kichiklashtirish lastly va lastless degan kodlash usullari, o'sha kompresslash algoritmlari orqali amalga oshiriladi. Qaranglar, bu nimaga, nima uchun kerak? Bizda juda katta ma'lumot hosil bo'ldi. Ya'ni bitta o'sha mana shu joyda turgan ma'lumotlar o'pshi hammasi ikkilik sanoq sistemasiga o'girilganda bizda katta ma'lumot, ikkilik sanoq sistemasidagi ma'lumot hosil bo'ldi. Bu ma'lumotni tarmoqda mana shu holatda yuborib yuborsak, bu yerda tarmoqda bunga o'xshagan milliardlab xabar almashiladi bir daqiqa, bir soniyada. Shu xabarlar bir-biri bilan to'qnashishi yoki o'sha qiyinchilik, ya'ni tarmoqda ortiqcha nagruzkani yuzaga keltirishi mumkin. Shu holatni oldini olish uchun kompyuterimizning o'zida bo'ladigan jarayonda yoki o'sha serverning o'zida bo'ladigan jarayonda ma'lumotimiz zichlanadi, kichik holatga keltiriladi. Bu lossless degan kichik zichlash algoritmi quyidagicha ishlaydi. Misol uchun bitta 1, 3 ta 0, 3 ta 1,
bitta nol, ikkita bir, bitta nol, bitta bir ko'rinishida yozib chiqiladi. Ya'ni bitta nol, bitta bir, uchta nol. Hali 10 ta nol bo'lsa ham, o'shani 10 ta nol shaklida yozmaydi-da. 10 qo'yadi va 0 yozadi. Keyin 10 ni ikkilik sanoq sistemasiga o'giradi. Mana shu holatda kichikroq ma'lumotimiz kichiklashadi. Kichiklashgan ma'lumotimiz endi tarmoqdan o'tayotganda xavfsizligi ham ta'minlanishi kerak. Mana shu jarayonda buni algoritm orqali buni o'zining o'rni almashtiriladi. Ya'ni o'sha ma'lumot faqat turgan joyi boshqa bir joylarga almashtiriladi. Bu barchasi bitta algoritm orqali amalga oshiriladi va ikkinchi kompyuter olgan paytda ham o'sha algoritm orqali o'sha algoritm orqali yana ma'lumotni tiklab oladi. Endi bizda ikkilik sanoq sistemasi o'girilgan va zichlangan va himoyalangan, shifrlangan ma'lumot hosil bo'ldi. Bu ma'lumot endi ikkinchi o'sha biz bitta kompyuterimizda bu ma'lumot hosil bo'lgan bo'lsa, bu kompyuterni ikkinchi kompyuterga bu ma'lumotni yuborishimiz kerak. Yoki serverdan mana shu ma'lumot kompyuterimizga kelish kerak. Bu session layerda shu sessiya ko'tariladi. Ya'ni ikkita kompyuter orasida aloqa ko'tariladi. Bu aloqa da ikkita parametr bo'ladi. Ya'ni autentifikatsiya va avtorizatsiya. Avtentifikatsiya nima? Avtentifikatsiya bu misol uchun bu kompyuter bizning kompyuterimizdan qanaqadir ma'lumot so'ramoqchi yoki serverdan ma'lumot so'rayapti. Shu holatda server bizga mana buni server deb qaraydigan bo'lsak yoki kompyuter o'zi kompyuterimiz ichida ham o'sha aloqa almashish uchun bu kompyuterimizning serveriga murojaat qiladi. Bu kompyuter esa buning serveriga murojaat qiladi. O'zi aslida o'sha server bor har bir kompyuterda. Hozir buni server deb qaraydigan bo'lsak, ya'ni misol uchun bu o'sha kun.uz'ning serveri. Biz kun.uz'ga murojaat qilyapmiz. Ya'ni kun.uz'ga kirmoqchimiz. Shu holatda kun.uz bizga avtentifikatsiya so'raydi. Ya'ni sen kimsan degan xabar yuboradi. Shu holatda men o'zimni tanishtirishim kerak shu serverga. Ya'ni avtentifikatsiyada bizga ma'lum bo'lgan, bizga barchamizga ma'lum ko'rgan qismimiz bu login parol. Ya'ni birorta saytga kiradigan bo'lsak, Facebookga kiradigan bo'lsak, bu holatda bizga birinchi login beriladi. Login va parol terishimizni so'raydi. Shu holatda biz login va parolimizni terib o'sha sahifamizga kirgan paytimizda endi server ikkinchi so'rovni yuboradi. Ya'ni seni qanaqa huquqlaring bor? Qanaqa huquqlaring bor? Bu huquqlarni so'ragan paytda kompyuterimizda javob beriladi. Ya'ni o'sha avtentifikatsiya jarayonidan o'tgan paytimizda server biladiki bizni o'sha qaysi huquqlarimiz borligini. Misol uchun admin ham o'sha login parol bilan, user ham o'sha login parol bilan kiradi. Faqat admin login parolini tergan paytda server biladiki u admin va unda barcha huquqlar bor. Ya'ni server o'zgartirishi mumkin, ya'ni qo'shimcha qanaqadir kodlar yozishi mumkin yoki o'sha o'ziga tegishli birorta huquqni amalga oshirishi mumkin. Endi userni ham o'ziga yarasha darajalari bor. U rasm joylay olishi mumkin yoki serverimizdan qanaqadir ma'lumotlarni ko'chirib keta olishi mumkin yoki o'sha serverimizga ma'lumot joylash huquqi bo'lishi mumkin. Shunaqa huquqlarni mana shu session layerda kelishib olinadi. Ya'ni ikkita foydalanuvchi bir-biriga kelishib oladi. Seni shunaqa huquqlaring bor va sen shunaqa ishlarni qila olasan degan narsani shu session layerda kelishib olinadi. Shu bilan shu uchta pog'ona umumiy ya'ni application layerda o'sha bizga ko'rinib turgan ma'lumot presentation layerga ko'chirildi va u shifrlangan holatda session layerga tushdi. Session layerda mana shu kelishib olindi ikkita kompyuter bir-biri bilan
mendan shunaqa ma'lumotlarni ola olasan va shunaqa narsaga seni huquqing bor degan narsani kelishib olishdi va endi transport layerga o'tdik. Transport layerda 3 ta asosiy narsa bor: segmentation, flow control, error control. Segmentation nima? Misol uchun bizda presentation layerda ma'lumot ikkilik sanoq sistemasidagi ma'lumot shifrlandi, ya'ni kichikroq hajmga keltirildi. Lekin bu ham bizga yetmaydi. Ya'ni tarmoqda ma'lumotimiz oson o'tishi uchun va ortiqcha nagruzkani hosil qilmasligi uchun va ortiqcha ma'lumotlarimiz yo'qolmasligi uchun va qulaylik yaratish uchun bizga bu yetarli emas. Bu kichiklashish yetarli emas. Bizda shu kelgan ma'lumotimiz, session layer'dan kelgan ma'lumotimiz endi bizda yana ham kichikroq ko'rinishga o'giriladi. Bu segment, ya'ni segmentation'da kichik-kichik ma'lumotimiz segmentlarga bo'lib chiqiladi. Teng bo'laklarga bo'linadi. Ya'ni 1000 MB'lik ma'lumotni tasavvur qilaylik. Shuni 10 MB'lik 100 ta segmentga bo'lib olishi mumkin. Misol uchun. Shunda tarmoqdan osonlik bilan bu ma'lumotimiz o'tadi. Endi segmentlarda 3 ta segmentlarda port raqami bor, ya'ni bizning o'sha protokollarimizning o'ziga yarasha portlari bor. Ya'ni misol uchun HTTP protokoli 80 portida ishlaydi. Telnetimiz 23 portda ishlaydi. Yoki shunga o'xshagan qanaqadir portlar bor. Kompyuterimizga kirayotgan ma'lumot o'sha portdan kiradi va o'sha qaysidir portdan chiqadi. Buni o'sha protokolning portiga bog'liq bo'ladi. Keyin yana bitta parametr, bu segmentlarimiz har bittasi raqamlanadi. Ya'ni misol uchun 10 ta segmentga bo'lindi bizning ma'lumotimiz. Shu 10 ta segmentimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deb raqamlanadi. Bu barcha bo'layotgan jarayon kompyuterda bo'lyapti. Shu kompyuterimizning o'zida segmentlarga bo'linadi va raqamlanadi. Bu bo'lingan ma'lumot endi tarmoqdan o'tish jarayonida birin-ketinlik bilan yuboriladi. Mana bu yerda segmentimizni ko'rib turibmiz. Mana bu yerda source deganda o'sha yuboruvchining porti, destination deganda qabul qiluvchining porti, bu yerda yuboruvchining o'sha tartib raqami, ya'ni segmentlarga qo'ygan raqami, bu yerda qabul qiluvchining o'sha nechini qabul qilganligini raqami keltiriladi. Buni quyidagicha tushunishimiz kerak. Katta ma'lumotimiz kichik segmentchalarga bo'lindi. Bu segmentchalar raqamlandi, ya'ni o'sha boshidan boshlab 1, 2, 3, 4 deb raqamlandi. Endi shu birdan boshlab birin ketilik bilan xabarlarimiz yuborilyapti. Endi shu joyda bilishimiz kerak. Mana bu ma'lumotimiz u kompyuterga yetib bordimi, yo'qmi va u kompyuterimiz bu ma'lumotni qabul qilib olgandan keyin shu tartib raqamlariga asosan yana u ikkinchi kompyuterimizda birlashtirish kerak. Ya'ni yana bitta ma'lumot ko'rinishiga keltirish kerak. Shuning uchun tartib raqam qo'yiladi. Tartib raqam qo'yildi. Endi flow control degan jarayon bor. Bu jarayon o'sha bizning segmentlarga bo'lishimizdagi asosiy qism hisoblanadi. Ya'ni nimaga asosan va qancha hajmdagi segmentlarga bo'lishimiz kerak ma'lumotni. Bu mana shu flow control bizga aniqlab beradi. Ya'ni tasavvur qilamiz, hozir bizning uyimizda Pentium 4 kompyuterimiz ham bor va mening kompyuterim Core i7 va eng so'nggi rusumli kompyuter hisoblanadi. Endi men shu kompyuter bilan o'zimning o'sha eski kompyuterim, Pentium 4 kompyuterimni bir-biriga SATA orqali bog'lab, ikkovi o'rtasida aloqa o'rnatib, ma'lumot bir-biriga ko'chirmoqchiman. Shu jarayonda
Endi bu zamonaviy kompyuterning o'tkazish tezligi va ma'lumotlarni qabul qilish, yuborish tezligi kuchli bo'ladi. Eski kompyuterimizning esa bu ma'lumotni qabul qilish va yuborish tezligi kichikroq bo'ladi. Bu ikkita kompyuterni bir-biriga aloqa o'rnatishimizda mana shu flow control asosiy rol o'ynaydi. Ya'ni qaranglar, bu yerda kompyuter bilan telefonni misol keltirilgan. Kompyuterimizning o'tkaza olish, ya'ni yubora olish tezligi 100 MBS hisoblanadi. Telefonimizni qabul qila olish tezligi va yubora olish tezligi 10 MBS hisoblanadi. Bu yerda 90 MBS yuqori, ko'p bo'lyapti kompyuterimizning tezligi. Endi agar flow control bo'lmaganda mana shu 100 bilan ma'lumot yuborib yuborgan bo'lardi va mana bu telefonimiz buni qabul qila olmagan bo'lardi. Shu jarayonda ikkalasi kelishish kerak bo'ladi. Bu 100 bilan o'tkaza olaman degan xabarni bu telefonga yuboradi. Telefon esa bu xabarga javoban men 100'ni qabul qila olmayman degan xabar yuboradi. Kompyuter bunu o'qiganidan keyin tezligini tushiradi. Men senga 50 bilan yuborsam qabul qila olasanmi degan xabar yuboradi. Yo'q, men 50'ni ham qabul qila olmayman deydi. Keyin tezligini shu ko'rinishda tushirib boradi. 10 tez 10 MBS'ga tushirgandan keyin 10 bilan yuborsam qabul qila olasanmi degan xabar yuboradi va telefonimiz ha, 10 bilan qabul qila olaman degan xabarni yuboradi. Shu holatda kompyuterimiz 10 segmentlarimizni, ya'ni o'sha 100 megabitlik xabar bo'lsa bu kompyuterimizda, endi 10'lik segmentlarga bo'lib chiqadi. Ya'ni tarmog'imiz 10'ni ko'tara oladi-ku, telefonimiz 10'ni qabul qila oladi. Shu holatda 10'lik segmentlarga bo'lib chiqadi. Bu segmentlarimiz tarmoqda 10 mega 10 MBS tezligida birin-ketinlik bilan yuboradi. Endi mana bu 10'ta aytib o'tdimki, 10 ta segmentga bo'lindi. Bu yerda 3 ta segmentga bo'lingan mana ko'rsatilyapti. Shu misolda tushuntirib berishga harakat qilaman. Mana kelishib olindiki, tezlik. Keyin bu o'sha tezlikka qarab pulli ma'lumotni, katta ma'lumotni 3ga bo'lib oldi va bunga tartib raqam qo'ydi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Endi birda yubordi. Telefonimiz birda qabul qildim degan, ya'ni cheksam degani bu qabul qildim degan xabarni yuborishi kerak bo'ladi. Birda yubordi, birda qabul qildim, ikkini yuboradi, ikkini qabul qildim, uchini yuboradi, uchini qabul qildim degan so'rovlar yuboriladi o'rtada. Mana shu narsa error control bo'ladi. Error control'da misol uchun mana shu xabarlar yuborildi-da, endi ikkinchi kompyuterda bu o'sha tartib raqamiga asosan tikkalayapti, ya'ni 1 da 2 ni 3 da deb tikkalayapti. Shu holatda 1 ni 2 ni 1 ni va 3 1-chi va 3-chi ma'lumot yetib keldi telefonga. Bu yerda 2-chi ma'lumot yetib kelmadi. Bu telefon shu holatda tartib raqamiga qarab 2-chi ma'lumot yetib kelmaganini bilib oladi. Ya'ni 1dan keyin 3 kelmaydi-ku, 2 keladi. 2 yo'qligini bilgandan keyin bu holatda 2 kelmaganligini yuboradi. Bu shu holatda 2 ni qaytadan yuboradi telefonga. Bu yerda yana yaxshi tarafi, misol uchun segmentning yaxshi tarafi shu yo'qolgan ma'lumotgina qaytadan yuboriladi. Misol uchun agar katta ma'lumot o'sha katta holida yuboriladigan bo'lganda, bu yerga kelganda qanaqadir xatolik yuz bersa ham pulli ma'lumotni boshqatdan yuborishimiz kerak bo'lardi. Lekin bu holatda segmentlarga bo'lgan holatimizda ma'lumotlarimiz ikkinchi kompyuterimizda yig'ilganidan keyin faqat yo'qolgan ma'lumotgina qaytadan yuborilishini so'raladi. Endi bu holatda transport layer'da yana tushunishimiz kerak bo'lgan narsa ikki xil protokol ishlaydi. Bu yerda UDP va TCP protokollari ishlaydi. UDP bilan TCP ning farqi tezlikda hisoblanadi. Lekin yana bir farqi bu sifatda. Bilamizki, agar tezlikdan yutsa, sifatdan yutqizadi.
sıfattan yutsa tezlikten yutkazadı. Bu yerde kutu şu narsa böyle yaptı. TCP tezlikten yutkazadı. Lekin bu cüde sıfatlı işlediğin protokol. UDP ise tezlikten yutadı. Yani cüde tez işledi. Lekin sıfatı cüde pas. Bu özge yaraşa, özge kereli halatlarda işletiladı. Yani bizde iki kıl tallı var. TCP cüde anıqlıkta işledi. Yani bir orta bir bit ham almashmaydi, yok olmaydı ve anıqlıkta yetib boradı. Bunu keyinchalik transport layer'ini bitta dars qilib o'tgan paytimizda to'liq ichiga kirib tushuniladi. Hozir tushunishingizga kerak bo'lgan narsa TCP juda aniqlikda ishlaydi. Bu o'sha banklarda, masalan, pul mablag'larini o'tkazib ishlaydi-ku. Agar bitta xarab yoki bitta son xato ketib qolsa yoki tushib qolsa, bu yerda katta zarar ko'rishi mumkin bank. Bu holatda TCP ishlatiladi. UDP esa unga farqi yo'q. U ma'lumotni yetib bordimi, yo'qmi, u aloqasi yo'q. Nima? Ma'lumotni yetib borgan, yetib bormagani bilan ishi yo'q UDP protokolining. U ma'lumotni tezlikida yuboraveradi. Xato bo'ldimi, yo'qmi, u bilan aralashmaydi. Endi biz segmentlarga bo'ldik. Va ikkinchi kompyuterimizga qanday ko'rinishda ma'lumotni uzatishimizni kelishib oldik. Ya'ni tarmoqda tezlikni kelishdik. Ikkinchi kompyuterimizga qanday yetkazib berishni kelishib oldik. Bu mana shu segmentda hammasi yozib qo'yildi. Endi transport layerdan network layerga mana shu segment kelib tushadi. Segment kelib tushgandan keyin endi bu yerda ikkinchi kompyuterga yetkazib berish jarayoni boshlanadi. Ya'ni ikkinchi kompyuterga qanday yetkazib beraman? Ikkinchi kompyuterga yetkazib berish uchun bizda IP kerak bo'ladi. IP mana shu segmentga biriktiriladi. Ya'ni segmentimiz qog'oz mana shu. Tasavvur qilinglar, bir qog'oz bo'lagida segment keldi. Buning ichida ma'lumot bor. Bu ma'lumotni IP qo'yilgan ikkinchi qog'ozga ya'ni ikkinchi varoqqa IP qo'yilgan ikkinchi varoqqa o'raladi. Mana shu holatda o'ralgan umumiy ma'lumot bu yerda paket deyiladi. Ya'ni paket deyilganda biz uje network layerdagi paket tushunilishini tushunishimiz kerak. Segment deyilyaptimi? Demak, bu transport layerdagi o'sha katta ma'lumotning qism-qism kichik qismlarga bo'lingan segmenti tushuniladi. Shu segmentni IP'lar bilan birgalikda o'ralgan qismi bu paket deyiladi. Bu paketimiz tarmoqda IP'lar orqali ikkinchi kompyuterga yetib boradi. İkinci kompyuterga yetib borishimizda esa orada yo'l muammosi bor. Ya'ni biz shu Andijondan Toshkentga yetib borish uchun to'g'ri bitta yo'l bor xolos. O'rtada perevol bor. Lekin Andijonning o'zida ham o'sha perevolga borguncha ham har xil yo'llar bilan borish mumkin. Perevolda bitta yo'l bo'lgani bilan perevolgacha turli xil yo'llar bilan borishimiz mumkin. Bu holatda birinchi kompyuterimizdan chiqayotgan ma'lumot endi o'rtadagi qurilmalarni qaysi biridan yurish kerakligini aniqlash kerak. Buni tarmoq administratori boshqarib o'tira olmaydi. O'tirib sen mana bu joydan yurishing kerak, sen bu joydan. Milliardlab paket kelib ketayotgan ma'lumotni har bittasini tasavvur qiling, qanday qilib sen bu routerdan yursang, mana bu qurilmadan o't deb boshqarib tura olmaydi. Bu o'rtada mana shu routerlarimizda protokollari bor, o'zini OSP, BGP, ICE degan protokollari bor. Bu protokollar aynan shu holatda qaysi yo'ldan yurishini aniqlab berib turadi. Buni keyinchalik o'tamiz. Yaxshiroq va chuqurroq kirib o'tamiz. Hozir demak, yo'l tanlash uchun ham protokollar ishlar ekan. Bu protokollar network layer'da ishlarkan degan narsani esimizda saqlaylik. Data link layer'ga o'tdik. Endi bizda paket bor. Paket. O'sha IP ga o'ralgan paketimiz bor. Bu umumiy bitta paket holiga keldi.
Bu paketga endi MAC adreslar ham biriktiriladi. MAC adreslar fizik uruvinde kerak bo'ladi deb aytib o'tgandi. Ya'ni o'sha lokal tarmoqlarda o'tayotgan paytimizda katta tarmoqdan kelgan ma'lumot IP orqali topib keldi bizni. Endi MAC orqali o'sha lokal tarmoqda o'zini kerakli kompyuterini topib olish kerak. Hamma kompyuterda MAC adres bor. Va bu MAC adresini topish uchun katta tarmoqda kelgan ma'lumot lokal tarmoqqa kirgandan keyin u yog'iga faqatgina MAC orqali ma'lumot uzatiladi. Endi kelgan paketimiz MAC yozilgan, ya'ni o'sha yuboruvchining MAC bilan qabul qiluvchining MAC adreslari yozilgan varaqqa o'raladi. Bu umumiy frame, ruschasiga kadr deyiladi. Bu frameimiz frame dedimi? Ya'ni kadr dedimi? Demek bizning hayolimizga data link layer kelishi kerak bo'ladi. Buni esda qolish kerak. Data link layerda demek bizda faqat frame bo'lar, ya'ni kadr bo'lar ekan. Endi data link layerda yana shunaqa narsa borki, ma'lumotlarimiz tarmoqda, ya'ni o'sha lokal tarmog'imizda bir-biri bilan to'qnashib ketishini oldini olishimiz kerak. Ya'ni lokal tarmoqda ham yuzlab, 200lab kompyuterlar bo'lishi mumkin. Bu kompyuterlar bir-biri bilan to'qnashib ket, bir kompyuterlar berayotgan, yuborayotgan ma'lumot bir-biri bilan to'qnashib, o'rtada kolliziya hosil bo'lishi mumkin. Kolliziya bu to'qnashuv, o'sha ma'lumot yo'qolishi. Mana rasmda ko'rib turibmiz. Kompyuterlar barchasi ma'lumotni yuboryapti. Mana. Teng yuboryapti. O'rtada ma'lumotlar urushib ketyapti, bir-biri bilan to'qnashib ketyapti. Bu holatda ma'lumot hech qanaqasiga to'g'ri yetib bormaydi. Ya'ni ma'lumotimiz buziladi. Bu holatda o'rtada ma'lum bir kelishuvlar amalga oshirilishi kerak. Bu kelishuvlar esa mana shu data link layerda kontrol qilib boradigan o'zini jarayonlari bor. O'sha kompyuterimizning har birta kompyuterimiz yuborgan ma'lumotimiz misol uchun men to'xtab turaman hozir, sen yuboryapsan. Keyin men yuboraman. Shunaqa kelishib olish kerak bo'ladi kompyuterlar. Bu holatda agar kelishilmasa, hammasi teng yuboriladi va o'rtada kolliziya hosil bo'ladi. Buni keyinchalik yana o'tamiz. Endi kelishib ham oldi va lokal tarmoqda ma'lumotlarimiz yaxshi o'tib boryapti. Endi mana bu bola bilan ikkinchi qiz o'sha tarmoq orqali, Telegram orqalimi yoki qanaqadir messenger orqali bir-biriga xat yuboryapti. Bu holatda mana bu bola hay degan yozuvni yubordi va mana ko'rib turibmiz, segmentga aylandi bu yozuvimiz. O'sha yozuvimiz ikkilik sanoq sxemasiga o'girildi. Ikkilik sanoq sxemasidan zichlandi. Zichlangan ma'lumotimiz shifrlandi. Shifrlangan ma'lumotimiz tarmoqda oson o'tish uchun segment holatiga keltirildi. Segment holatidan paket holatiga IP'lar qo'yilib, paket holatiga keltirildi. Paket holatidan MAC adreslar orqali frame, ya'ni kadr holatiga keltirildi. Kadr holatidan esa endi fizik layerda 0 va o'sha 1lar holatidagi ma'lumotimiz fizik layerda o'zining muhitlari bor. Ya'ni LAN tarmoq orqali, ya'ni kabel orqali o'tishi mumkin. Yoki o'sha LAN bezprovodniy set orqali o'tishimiz mumkin. Yoki optik kabel, o'sha yorug'lik nuri orqali o'tkazishimiz mumkin. Bu holatda mana shu muhitga qarab fizik layerda ma'lumotimiz uzatiladi. Buni o'sha qurilmamiz bajaradi. Ya'ni o'sha NICE degan qurilmamiz kelayotgan ma'lumotni, 0 va 1lik ma'lumotni o'sha muhitga moslab yuboradi. Ikkinchi foydalanuvchiga yetgan paytda bu barcha jarayon endi qaytalanadi. Bu enkapsulyatsiya bo'lsa, bu deenkapsulyatsiya deyiladi. Ya'ni shu jarayon 7 ta pog'onadan o'tib ma'lumotimiz fizik layerga kelib, o'sha muhit orqali ma'lumotimiz ikkinchi foydalanuvchiga yetib borganidan keyin, ikkinchi foydalanuvchi o'zining kompyuterida bu ma'lumot qaytadan yana deenkapsulyatsiya bo'ladi. Mana yana application layerga chiqqanidan keyin, ya'ni o'sha fizik layerdagi ma'lumotimiz MAC adresga qarab
IP adreslariga qarab to'g'ri yetib borganidan keyin u ma'lumotimiz segment holatidagi ma'lumotimiz o'sha kompyuterda aytib o'tdim raqamlariga qarab yig'iladi. Barcha ma'lumot yig'ilib bo'lgandan keyin bu o'sha shifrlangan bo'lsa o'sha shifrlash algoritmiga qarab qaytadan deshifrlanadi, ya'ni o'z holiga keltiriladi. Zichlangan o'sha lastly degan o'sha presslangan o'sha algoritm orqali yana pressdan ajratiladi, ya'ni o'z holiga keltiradi. O'z holatidan ICQ kodi orqali harflar ko'rinishiga keltiradi va prilojeniye o'sha protokol orqali bizning ekranimizga tayyor o'sha yozuv hay degan yozuvni chiqarib beradi. Mana shu bilan 7 ta pog'ona doim ishlaydi. Doimiy ravishda har bitta qilayotgan jarayonimizda shu 7 ta pog'ona ishlab boradi. Shu bilan darsimiz tugadi. Bu yerda tushunishimiz kerak bo'lgan narsa, biz oddiy yuborayotgan xabarimiz shunaqa tarmoqda shunaqa jarayonlardan o'tib, ikkinchi foydalanuvchiga yetib boradi. Ba'zi bir to'g'risi shu 7 ta pog'onani, ya'ni OSI modelini o'rganganimdan keyin menda shunaqa holat bo'lganki, Telegramda "Hay, salom, yaxshimisan?" deb har bitta salomni alohida, "Yaxshimisan?" alohida ba'zilar shunaqa yozadiki, shu tarmoqqa rahmim kelib ketardi-da ba'zida. Shunaqa endi sizda shunaqa ba'zilarda shunaqa nazariya bo'lib qolishi mumkin. Shu 7 ta pog'onadan o'rganishingiz qiyin bo'ladi. 7 ta pog'onadan o'tib borar ekan shu SMS'im. Shu birdaniga yozsa bo'lmasmi-ku? Har doim salom uchun ham 7 ta pog'ona ishlaydi. Qalaysan deyish uchun ham 7 ta pog'ona ishlaydi. Yaxshimisan deb har bitta SMS'ni ba'zilar alohida-alohida jo'natadi-da. Shu har bitta SMS'imiz, demak, shu 7 ta pog'onadan o'tib, yana qaytadan 7 ta pog'onadan tikkalanib, ikkinchi foydalanuvchimizga yetib borar ekan. Demak, OSI modelini tushunib oldik. Bu model o'sha tarmoqda bo'layotgan jarayonlarni bizga ochib beradi, ya'ni tushuntirib beradi. Bu jarayonlarni bizga har bitta pog'onani alohida-alohida o'tganimizda yana ham chuqurroq kiramiz. Hozir bu nazariya. Endi paket tracer orqali amaliyotda ham ishlab ko'ramiz. Buni alohida video qilib, alohida chiqaraman. Buni yaxshiroq tushunib olinglar. Tushunmagan narsalarni internet orqali tushunishga harakat qilinglar yoki o'sha izoh, ya'ni savollaringizni YouTube orqali o'sha bizning kanalimizda yozib qoldiringlar. Javob berishga harakat qilamiz va u boshqa foydalanuvchilar uchun ham foydali bo'ladi. Ya'ni o'sha izohni o'qib ham ular keyinchalik ham o'sha bilim olishi mumkin bo'ladi. Rahmat, sog' bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.